Assalomu alaykum. Mehmon kutkende to'y dasturxonlarida bo'lmasa kevlimiz bo'lmaydigan tag'amlarning biri belashiyni tayyorlab ko'rsataman. Idisimizga suv, sut, may, damini qaraduz, qum shakar, ashitqi, bir mayik solib, yumshoq xamir elab olamiz. Ham ustini jovib o'rab qo'yamiz. Xamirimiz ko'tarilgan deguncha piyozni maydalab to'rab, o'tkazilgan go'shtga tuz, qora buruch solib, qo'limiz bilan shaxslab aralashtiramiz. Ko'tarilgan xamirni mayda zolalarga bo'lib, qo'limiz bilan jayib, o'rtasına qiymamizni jayib solib, bo'g'ib olamiz. Ham ustini jovib, bo'yin olib, ko'tarilgan deguncha tindirib qo'yamiz. Mayimizni qizdirib olib, belashiylarni to'nkarib solamiz. Isib ko'tarilgan so'ng ag'darib, o'rtasına sho'mish bilan may quyib, qayta yukish qaytara quyamiz. Ishindagi go'sht yaxshilab pisishi kerak. So'ng betini qaytaldan ag'darib, sarg'ayib pisaman deguncha mayda qo'yamiz. Pisgan belashiylarni yaxshilab sirqib olamiz, idisqa qog'oz to'sib, belashiylarni solamiz. Hamiga as bo'lsin, albatta pishirib ko'ring. Unasa profilingizga qo'yib, meni belgilab keting. Sog' bo'ling.